Salom alaykum PUBGchilar, kanalimizga xush kelibsizlar. Bugungi video roligimiz mana akkauntim haqida bo'ladi. Akkauntimni juda ham arzon narxga sotmoqchiman. Kimga kerak bo'lsa, menga Kofebusiga murojaat qilasizlar. Akkaunt vabshe udar, narxi ham esa juda ham arzon bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa, menga yozishi mumkin. Mana lichka ham Telegram opisaniyada bo'ladi va kommentariyada bo'ladi. Hozi akkaunt obzorini qo'yib beraman, ko'rib tomosha qilib, agar kimgadir akkaunt yoqadigan bo'lsa, aynan akkaunt izlab yurgan bo'lsa, arzon akkaunt izlab yurgan bo'lsa, mana shu akkauntni sotib olishingizni maslahat beraman. Demak, bo'lmasa do'stlar, biz akkaunt obzorimizni boshladik, o'zingizlar ko'rib tomosha qilib olishingiz mumkin. Hanging in the balance, not the life I want to live. I want to take it all.